Bitta. Лялечка mi? Yuztalarini qarang. Hello. Akasiga salom qilyapti. Mana qo'lchamiz, ko'zchalari, burunchasi, og'izchasi, voy, bu ukachalasi bor ekan buni. O'yinchoqlarini beradimi? Mana shu yerda yaxshi, hamma joy chiroyli rivojlanyapti. Uylichamiz katta kamerani achiq qilaman hozir. Achiq qilaman. Paket ochib beryapti. Yaxshi, faqatgina yo'ldosh oldinga joylashgan. Mana qizlarga ko'rsataman, o'sha ekranda man qilib beraman. Anaqa Malika olasizmi? Mana yo'ldosh oldinda kelishi, bu срок da уже mana bachadon bo'yni, undan keyin manisi turgan yo'ldosh oldinda kelib turibdi va bu yerda kichkintoy. Bunaqa holatlarda ko'pincha qon ketish ehtimoli bo'ladi. O'shaning uchun особо bularda kuzatib olishimiz kerak bo'ladi. O'shaning uchun bu qizimiz simbol yosh bolani ko'tarib, qo'lini emizib yuribdilar. Ozgina уход qilib beramiz, xudo xohlasa. Birinchilarini kuzatib bergan. Voy, voy, jonim. Sizni qornlaringizga ham tegib qo'yyapti. Bularni ham xudo xohlasa oxirigacha kuzatib beramiz.